Alaykum yurtdoshlar, Yusuf Moto kanalining подписчик lari. Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumanidagi Yusuf Moto do'konimizda katta traktorlarimiz uchun maxsus universal жатка larimiz kelgan. Bitta video обзор qilishdan oldin manzilni tushuntirib o'tib ketamiz. Manzilimiz Yakkabog' Shahrisabz trassa yo'lida. Orientirimiz Mevazor mahalla, ixtisoslashtirilgan prezident maktabi ro'parasida. Xo'p, mana yangi yana bitta 1125 mini traktorimizdan Turix turimizdan keldi. Xudo xohlasa, bu yig'ilmoqda inshaalloh. Tayyor bo'lgandan keyin bitta video обзор qilib o'tamiz. Xo'p, mana universal жатка miz katta traktorlarimiz uchun 28 40 MTZ Belaruslar uchun mo'ljallangan. Xo'p, universal жатка miz o'zini ko'tarib tushadigan nasoslari, шланг lari и kardon, o'sha anaqaga, ВОМ ga boradigan qo'shimcha ana shu kardonlari bo'ladi. Xo'p, narxi 19 million 500 ming so'mdan bemalol kelaverasizlar. Yana ozroq qilib kelishtirib qilib beraveramiz, xudo xohlasa. Faqat obuna bo'lib, videoga like bosgan bo'lishi kerak. Akalar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kommentariyaga hujum. И layklarni bosamiz. Sizga o'xshagan insonlar ko'rish uchun. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.